Ha, assalomu alaykum aka, mana hozir sizga обзор qilyapman. Tayyor terilgan holati леса ni. Ishlaringiz bitib qoldi, xudo xohlasa. Mana bunday yurgizdirib yuboring, Doniyorbek. Съёмка qiling deyishyapti. Mana to'rttala tomoni ham, hamma oyoqlari tormoz. Keyin qimillamasligini bitta ko'rsatib beraylik. Shu tormozni bosib turib, siz aytgandek. Oldin Yurgizaylikmi? Ha, yo'q, bitta mana qimillamasligini olaylik, birato'la keyin yurgizdirib yuborasiz. Ha, mana. Bitta o'shani mana обзор ini qilyapmiz. Ko'rib olingda aka. Hozir mana tormoz bosildi. Mana umuman hech qayerga, ko'ryapsizmi? Yurmaydi. Hech qayerga yurmaydi. To'rttala tomoni ham Ha, kuchimni daryapti deng. Mana съёмка bo'lyapti mana. Ha, ko'ryapsiz. Kuchimni aytarli yurgan yo'q. Bironta joyga ana siljigan yo'q aka. Endi mana yurgizdirib ko'ramiz aka. Hozir. Насадка larimiz mana qalin. Shunday olib borasiz. Любой леса ga mana shu bizni razmergami, o'zingizni razmeringizgami? Endi oyog'i mana bizni razmer tushaveradida, shu любой bizni razmer tushaveradi. Borib kelyapti. Нагрузка ni bemalol 7 tami, 8 tami, 10 tami teraverasiz. Ballonlarimiz pastgan. Ataylab qalinini oldik. Shu behizolat. Shu. Aka, sog' bo'ling.